tezkor va ishonchli yo'lovchi tashish xizmatidan foydalanishni sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum, siz bilan Jamshid Naimov, tezkor xabarlar. Rossiya Ichki ishlar vazirligi chegarada yo'q barmoq izlarini olishni taklif qilmoqda. Rossiya Ichki ishlar migratsiya masalalari bo'yicha bosh boshqarmasi boshlig'i Olga Kirillova 2016-yilda Rossiya migratsion qonunchiligi samaradorligini oshirish taklifi bilan chiqqan edi. Ichki ishlar vazirligi ulkan resurs yaratmoqda va yaqin xorij ma'lumotlar bazalaridan foydalanmoqda, lekin biz avval hammani kirgizyapmiz, keyin esa ularni qidirishga tushyapmiz. Menimcha, suratga olish va daktiloskopiya jarayonini chegarada o'tkazish mantiqan to'g'ri bo'ladi, degan u. Uning so'zlariga ko'ra, barmoq izlarini va suratga olishni qaysi idora bajarishini ham aniqlab olish kerak. Har qanday terakt chegaralarni tegishli tarzda uskuna bilan ta'minlashdan ko'ra qimmatroq tushadi, degan u. Kirillova 2016-yilda Rossiya migratsion qonunchilik samaradorligini oshirish taklifi bilan chiqqan edi. U mamlakatga kirib kelayotgan xorijiyliklar ustidan nazoratni chegaraga kuchaytirish zarurligini bildirgandi. Azizlar, bu endi sizlarni o'z fikrlaringizni kutib qolamiz kommentariyadan. Va albatta, keyingi videolarda uchrashguncha, xayr-salomat bo'ling.